Hurmatli yosh kitobxonlar, barchangiz yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichiga xush kelibsiz. Assalomu alaykum kitobsevar do'stlar va bizni tomosha qilayotgan butun O'zbekiston, qolaversa dunyoda O'zbek yosh kitobxonlarining bahslarini kuzatib borayotgan hurmatli tomoshabinlar, O'zbekiston Yoshlar ishlari agentligi tomonidan va qator vazirlik va idoralar hamkorligida tashkil etilgan yosh kitobxon tanlovining 3-chi shartini bugun boshlaymiz. Eslatib o'tamiz, ushbu tanlov prezidentimizning 5 muhim tashabbusi doirasida aynan kitobxonlik haftaligida bo'lib o'tyapti. Barchangizga yana bir bor kitobxonlik bayramlari muborak bo'lsin. Avvalgi kunlarda ko'rib turganingizdek, kitobxonlarimizning bir-biridan qiziqarli bo'lgan bahslariga guvoh bo'ldik. Bugun ham bahslar mana shunda shiddatli kechishi aniq va uni kuzatishga tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Va eslatib o'tamiz, 10-14 yosh toifasida bugun 3-chi shart bo'yicha kitobxonlarimiz bellashadilar va biz ularni birin-ketin guldiroq olqishlar ostida sahnaga taklif qilamiz. Demak, kutib olamiz. Aynura Alimjanova, Qoraqalpog'iston Respublikasi. Ilhomjon Isroiljonov, Andijon viloyati. Muxlisa Nasimova, Buxoro viloyati. Rasul Nikulov, Qashqadaryo viloyati. G'ulomjon Jonzoqov, Jizzax viloyati. Laziza Qiyomova, Navoiy viloyati. Ziyoda Olimjonova, Namangan viloyati. Hafiza Hasanova, Samarqand viloyati. Madina Sattorqulova, Sirdaryo viloyati. Zuhroxon Xushmurodova, Surxondaryo viloyati. Shodiyor Ermekbayev, Toshkent viloyati. Muhammad Fozil Ismoilov, Farg'ona viloyati. Javohir Karimov, Xorazm viloyati. Asal Ravshanxonova, Toshkent shahri. Va mana bizning haqiqiy kitobxon yulduzlarimiz, qahramonlarimiz ushbu sahnani to'ldirib birin-ketin chiqib kelishdi. Kayfiyatlar yaxshi ko'rinib turibdi. Ancha o'zlari tanlovning ruhiyatiga, muhitiga kirishib, bir-birlari bilan do'stlashib, ancha moslashib olishdi. Demak, har kungi ishimiz birinchi navbatda ularning tartib raqamlarini aniqlab olishimiz kerak. Olqishlab turamiz. Taqib olamiz raqamlarimizni. Kimdir xursand bo'ladi, kimdir xafa bo'ladi, kimgadir esa umuman farqi yo'q, ahamiyati yo'q. Kimgadir esa oldingi raqamlari tushmoqda. Jonzoqovga yana unish tushdimi? 14 edi, ikki safardan beri 14 ketma-ket. Bugun 13. Birinchi raqam, tartib raqamda ham birinchi. Qoraqalpog'iston Respublikasi. Mana ishtirokchilarimiz 10-14 yosh toifasi bo'yicha 3-chi shartni bajarish uchun tartib raqamlarini aniqlashtirib oldilar. Endi ular ushbu shart bo'yicha tayyorgarlik ko'rishlari mumkin. Marhamat, ularni kuzatib qolamiz. Ishtirokchilarimizning o'z xonalarida ular mana shu yerdagi jarayonlarni bevosita kuzatish imkoniyatiga ega bo'lishyapti. Men hozir 3-chi shartni o'qib eshittiraman. Ular o'sha yerda o'tirib tanishishlari mumkin bo'ladi. Demak, bizda 3-chi shart bu sheriyat sharti. Ushbu shartda ishtirokchilar ekspertlar komissiyasi tomonidan tavsiya etilgan sheriy parchani
davom ettirishi hamda mazmun mohiyatini sharhlab berishi so'raladi. Ishtirokchilarga tayyorgarlik ko'rish uchun 1 daqiqa, javob berish uchun 2 daqiqa vaqt belgilanadi. Mazkur shart uchun 100 ballgacha baho beriladi. She'riy parchani topgani uchun 50 ball, topolmasa 0, hamda ishtirokchiga she'riy parchani topolmasa ham sharhlash imkoniyati beriladi va 50 ballgacha baholanadi. Ya'ni soddaroq qilib aytganda, ular raqam tanlashadi monitordan, mana shu raqam ostida yashiringan she'riy parcha monitorda aks etadi. Ushbu she'riy parchada tushirib qoldirilgan so'zlar bor. Har birta ikkitadan manimcha so'z bor, ekspertlarimiz. Ikkitadan so'z bor, har birini topish 25 balldan baholanadi. Agar topa olmagan taqdirda ham sharhlash imkoniyati beriladi va bu imkoniyat ham 50 ballgacha baholanadi. Demak, bugun Yosh kitobxon Respublika tanlovining 10-14 yoshlilar toifasida 3-chi bosqichga yetib keldik va ishtirokchilarimizni baholab borish uchun hakamlar hay'ati tarkibi bilan tanishtirib o'tamiz. Bahodir Karimov, Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti professori, filologiya fanlari doktori, hakamlar hay'ati raisi. Ishqobul Shukur, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, shoir, Ma'naviy hayot jurnali bosh muharriri. Sayyora To'ychiyeva, O'zbekiston Davlat San'at va madaniyat instituti professori, falsafa fanlari doktori, yozuvchilar uyushmasi a'zosi, shoira. Va albatta tanlovning nizom talablari asosida o'tishini ta'minlab kuzatib boradigan ekspertlarimiz ham tashrif buyurishgan, ular bilan tanishing. Mansur Boysaliyev, O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi mas'ul xodimi. Hamda Qandil Boboqulov, O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi boshqarma boshlig'i o'rinbosari. Demak, hakamlarimizning oldlarida maxsus jild turibdi. O'sha jildning ichida raqamlar tushirilgan konvertlar bor, mana muhrlangan tasvirchilarimiz tasvirga olib ko'rsatishlari mumkin va ota-onalar ham mana ko'rishlari mumkin. Marhamat, uni ochamiz va endi birinchi ishtirokchimizni chorlasak bo'ladi. Marhamat, kutib oling. Birinchi tartib raqami ostida eng uzoqdan tashrif buyurgan ishtirokchimiz Aynura Alimjonova, Qoraqalpog'iston Respublikasi. Assalomu alaykum, Aynura. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Qanday tayyorlandingiz? Bo'ladi. Kayfiyat nimaga yo'q? Kayfiyat bor. She'riyat sharti eng qiyin shart bo'lishiga qaramasdan, lekin albatta nima qilamiz? Topamiz, xudo xohlasa. Sizga omad, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aynura qiz, bu sizni haligi milliy kiyimlarda kechadan beri ko'ramiz. Bu qizimizning yana bir tomonli ajoyib haligi boshqalarga o'xshamaydigan mashg'uloti bor ekan. Menga haligi qushchalar aytib berishdi buni. Gimnastika bilan shug'ullanar ekan, badiiy gimnastika. Shunaqami? Ha. Qanaqadir natijalar bormi bu borada? Xudo xohlasa. Endi. Ajoyib. Sport bilan ilm ikkalasi birgalikda mukammal shaxsni tarbiyalaydi, to'g'rimi ustoz? Tayyor bo'lsangiz, raqam tanlaymiz. Mana oldingizda monitor, bemalol raqam tanlashingiz mumkin bo'ladi. 12. 12-chi raqam. 12-chi raqam ostida yashiringan she'riy parcha taqdim etiladi bizga. Demak, jimlik, bo'shliq, kishilik mehnat qilib parcha nonga to'yaman. Yana bo'shliq, aybim bor, faqat ba'zan rost gapirib qo'yaman. 1 daqiqa vaqt ketdi tayyorgarlik uchun. Kishilik mehnat qilib parcha nonga to'yaman, bir aybim bor faqat ba'zan rost gapirib qo'yaman. Qaysi biri to'g'ri hakamlarimiz? Bitta so'zni topdi, 25 balli bor. 4 kishilik emas, 10 kishilik mehnat qilib parcha nonga to'yaman, bir aybim bor faqat ba'zan rost gapirib qo'yaman. Sizda 25 balli bor.
Endi 2 daqiqalik vaqtni bu monitorga beramiz va sharhlash uchun o'zimizga imkoniyat taqdim etamiz. Marhamat, 2 daqiqa sizga bu she'rni sharhlash uchun. Mazkur she'r Anvar Obidjonning qalamiga mansub she'r bo'lib, bundan jonzot haqida gap boradi. Ya'ni ko'p mehnat qiladigan, faqatgina rost gapiradigan. Menimcha bu tovuq bo'lsa, qumursqa bo'lsa kerak. Bunda o'sha qumur chumolining har doim mehnat qilishi, har doim mehnat qilib bitta nonga to'y, ya'ni parcha nonga to'yishi, uning sabrliligini, qanoatliligini, lekin ko'p mehnat qiladi. Hozir odam hozirgi zamon bilan bog'laydigan bo'lsak, hozir odamlar ozgina mehnat qilib ko'p pul topishni xohlaydi, lekin bu chumoli bo'lsa, ko'p mehnat qiladi, lekin o'zining haqqini talab qilmaydi, faqatgina parcha nonga to'yishini aytib o'tadi. Keyin rost gapirib qo'yaman. Rost gapirish bu yaxshi illat ekanligini, rost gapirgan insonning har doim yo'li ochiq ekanligini, rost gapirgan inson qanoatlilikni, sabrlilikni, mehnatkashlikni o'zida jam qila olishini Anvar Obidjon o'zining she'rida aytib o'tadi. Anvar Obidjonning ko'pgina she'rlarida masalan hayvonlarning timsolida insonlarni, mehnatkash xalqni ifodalay olgan shu hayvonlarning yaxshi fazilatlarni biz o'zimizda jamlasak, mukammal inson bo'lib yetishishimizni bolalarning tilida samimiy, beg'ubor, bolalik osmoni juda ham sof bo'lgan tilda gapira shakllantirib bera olgan ushbu Anvar Obidjonning she'rida. Rahmat. Dunyoda qozilikdan qiyinroq ish yo'q. O'tgan allomalar, ulamolar qozi bo'lmayman deb kaltak-tagida o'lib ketganligini ham bilamiz. Bu she'r qizim Erkin Vohidovning Matmusa hangomalar turkumida olingan va shumbola tilidan aytilgan. Shumbola ba'zan men rost gapirib qo'yaman. Lekin sizi, misol uchun shu yerda she'riyatda shunday hodisa bo'ladi. Ko'chim degan. Albatta shoirlar chumollarni gapirtiradi. Siz Anvar Obidjonni bilar ekansiz. Anvar Obidjon qalamni, ruchkani, daraxtni, har narsani gapirtirishi mumkin. Sizga shu tarafga ketib qoldi. Lekin she'rni anglaganingiz, she'rni tushunganingiz, mana shu she'rdagi bir hayolingizga kelgan bir fikrlarni bayon qilib berganingiz uchun biz, misol uchun shaxsan men baribir keyingi ishtirokchilar qanday bo'lishini bilmayman. Men hozir bu javobingiz uchun 50 ballni yarmini qo'ydim. 25 ball qo'ydim. Jami menda 50 ball. Ahmad, sizda boshqa hakamlarimiz ham shuni tasdiqlashgan. Umumiy sizda 50 ball bor. Rahmat. Aynuraxon, 50 ball o'rtacha, 3-chi shart yakuni bo'yicha sog' bo'ling. Yana 2 ta shart bor oldinda. Tayyorlaning. Aynuraxon, kayfiyat yaxshimi? Yaxshi. Axir siz yaxshi ball oldingiz va bo'shliqdagi kalit so'zini topa oldingiz. Lekin negadir xayolingizga kelmabdi. Qaysi yo'q, hali oldin yana boshqa shartlar ham bor. Marhamat. Kutubxonasiga kuzatamiz sizni. Demak, 3-chi shart bo'yicha navbatdagi ishtirokchini taklif qilamiz. Laziza Qiyomova, Navoiy viloyati. She'riyat sharti sizga qiyinchilik tug'diradimi yoki boshqa shartlardan ko'ra osonroqmi? Qiyinchilik tug'diradi she'riyat barchaga. Nima uchun? So'zlarni topish qiyinda, baribir inson boshqacha o'ylagan bo'lishi mumkin, yozgan shoir boshqacha fikrlagan bo'lishi mumkin. Siz o'zingiz she'riyatga qiziqasizmi? Qiziqaman. She'r kitoblari o'qirdim. Biz sizga ishonamiz. Albatta uddalab chiqing. Aleykum assalom. Azizaxon, raqam tanlang. 3. 3-chi raqam osti. Ayb emas, kuyib pishib ishlayman. Bo'shliq, aytkim kelganda toyga o'xshab kishnayman. 1 daqiqa vaqt sizga tayyorgarlik uchun ketdi.
Orqa monitorda turibdi she'r. Vaqtimiz tugadi. Marhamat, so'zlarini aytishingiz kerak. Birinchi so'z va ikkinchi so'zni ayting. İşlamoqlik ayb emas, kuyib pishib ishlayman. Ba'zan aytkim kelganda to'yga o'xshab kishnayman. İşlamoqlik va ba'zan so'zlari. Tirikchilik ayb emas, kuyib pishib ishlayman. Qo'shiq aytkim kelganda to'yga o'xshab kishnayman. So'zlar topilmadi, lekin sizda sharhlash imkoniyati bor. Bu jarayonda siz 50 ballgacha qo'lga kiritishingiz mumkin. 2 daqiqa vaqt ketdi sharhlash uchun. Bu she'r Erkin Vohidovning qalamiga mansub bo'lgan Matmusa turkumidan olingan. Chunki bunda tirikchilik qilish hech qachon ayb emas. Chunki hunarning ham biron bir kasbning ham umuman aybi yo'q. Chunki har bir inson qilayotgan halol mehnatidan tirikchilik qilsa, bu albatta yaxshi. Chunki bunda ham tirikchilik ayb emas. Bu tirikchilik umuman ayb emas. Kuyib, pishib, xorganimcha, charchaganimcha ishlayman. Qo'shiq aytkim kelganda to'yga o'xshab ishlayman. Bu qo'shiq aytishga unchalik ham balki san'ati yo'qdir, lekin aytib kelgandan to'yga o'xshab kishnagani haqida. Bu Matmusaning qo'shiq aytgani degan she'ridan bo'lsa kerak, chunki unda ha ko'p, haddan tashqari ko'p she'r aytib qo'shiq aytib yuborganda undan ko'pchilik bezor bo'ladi va bezor bo'lgan tufayli uni bir boshliq sifatida, oqsoqol sifatida qo'yib qo'yishadi. Balkim Matmusa shundan o'rnak olib, majlislar, har xil ishlardan band bo'lib, balkim qo'shiq aytishga vaqti bo'lmadi. Hozir yaxshi ish qildik-ku. Muallifni aytmadim. Muallifni aytsangiz bo'ladi. Yo'q, chalkashmaydi. Ular o'sha she'rni o'qigan. O'sha yaqa ketadi, ko'p gapiradi. Hozir noto'g'ri gapiradi. Aybi bo'lmaydi bular. Bir go'zal tarzda tasvirlangan. Unda Matmusaning boshdan kechirganlariga, masalan, Matmusaning Charxvalagi nomli she'rida Matmusaning kuchi bo'ladi, lekin unda shon-shuhrat bo'lmaydi va shuning uchun ham Charxvalagini quradi. Ba'zan esa Matmusa qalpoq olgan paytda u qalpoqni kiyadi, ko'p maqtashadi, hattoki eslanmagan qishloqning itigacha qolmadi, maqtalmagan qalpoqning ipigacha qolmadi. U Matmusa ketib qoldi. Buni sharhlash kerak. To'rt qatorli har bir qaysi qofiyasi hozircha u gaplarni aytsangiz, nargidan shpargalka bo'lib qoladi. Ishganda pul yetmaganda qalpoqning o'zini topshirib yuboradi. Bundan tashqari Matmusada aynan mana shu yerda ham har birimiz kuyib pishib ishlasak va har doim halol mehnat bilan pul topsak, bu o'zimizga yaxshi. Bu aynan fikrlar Saidi Shirozning Guliston asarida ham keltirilgan. Chunki har doim inson o'zini halol mehnati bilan har doim bir vaqtingiz tugadi. Rahmat. Laziza, o'zi bu Aynura bilan ikkovlaring bunday teskari qilib olibsizlar-da. Aynura Erkin Vohidov boyagi she'rini Anvar Obijonniki dedi, siz Anvar Obijonning she'rini Erkin Vohidovning matmusasi dedingiz. Mana shunda biroz yanglishib ketdinglar. Endi bu yerda siz baribir ikkita so'zni ham topolmadingiz va she'rni tushuntirayotganda ham shu haliga siz boshqa yo'nalishga ancha ketib qoldingiz. Chunki Anvar Obijonning Masxaraboz bola nomli she'ri bilan bog'liq, bunda o'sha siz Erkin Vohidovning matmusasi haqida ko'proq gapirdingiz. Biz juda ko'p narsani hisobga oldik hozir gapirayotganingizda, kuyib pishib tushuntirdingiz, o'zingizni bilimingizni, ayniqsa she'rdagi o'sha tirikchilik ayb emas, kuyib pishib ishlayman, qo'shiq aytkim kelganda to'yga o'xshab kishnayman. Shuni o'zini sharhlashga harakat qildingiz. Albatta o'sha berilgan she'rni to'rt qatorni o'zini sharhlashga harakat qilish kerak. Nima bo'lganda ham biz ko'p narsani hisobga olib, bu kamchiliklarni hisobga olib, sizga men 23 ball qo'ydim. Menda 24 ball. Rahmat. Azizajon, menda ham 24 ball. Demak, Lazizaxon sizda 23.6 ball. Rahmat, sog' bo'ling. Laziza, qalay bo'ldi? Yaxshi. Chidasa bo'ladi. Nega? Yaxshi topshirdingiz, yaxshi sharhladingiz-ku. O'zingiz ko'nglingiz to'lmadimi? To'lgandi, boshqa asar deb o'ylagandim. Hech qisi yo'q. Oldin yana ikkita shart bor. Kayfiyat tushirmaymiz. Marhamat. Navbatdagi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Ilhomjon Isroiljonov, Andijon viloyati. She'riyat sharti o'zi sizga yoqadimi? Nisbatan murakkab shart.
to'g'ri, nisbatan murakkab bo'lishi bilan birga, lekin menga yoqadi. Endi bu yog'ini sahnada natijada bilib olaman, qanday darajada topa olishimi va o'zimga yoqishini. Omad tilaymiz sizga. Marhamat. Yosh kitobxon tanlovining 15-chi yilgi sonlarida boshlovchilikka nomzodman mana shu. Siz ham sekin o'zingizga tanlab turing shunaqa o'rinbosar. Kirib kelishlarni ko'rdingizmi, yurishlarni ko'rdingizmi? Ajoyib. Marhamat, raqam tanlang. 8-chi raqam. 8-chi raqam. Demak, moviy ko'kda bir qushcha uchar edi. Bo'shliq urib Boşluk söz emas, bu o'sha chiziqni bir ko'rsatadi. Kuzatardim zavq bilan men boşluk turib. Bir daqiqa vaqt ketdi tayyorgarlik uchun. Charx bilan hovlimizda suv. Charx haqida gap chiqyapmiz. Bunda bu g'amda men ham charx deganman. Og'irroq boshlandi. Ağırra başlandı, özü kütülmeyen nerseler bulan. Hani şiirlerde yadla koyarlar, tapadır şarkıydı yani. Onge 70-80 koşka mecbur söz. İlhamcan, sözler ne edin? Mavi kökte bir kuşça üçer edi köp urup, küzetardım zak bulan, min çekeden durup. Alhamjon, mavi ko'kda bir qushcha uchar edi. Qanday uchadi qush? Aylanib uchadi. Bu javob noto'g'ri bo'ldi. Kuzatardim zavq bilan men hovlimizdan turib. Ikkala javob ham noto'g'ri bo'ldi. Lekin sharhlashda siz o'zingizning ijodiy yondashuvingiz bor. Marhamat. Rahmat. Marhamat, 2 daqiqa sharh uchun. Ketdi. Ushbu to'rtlikka qaraydigan bo'lsak, mavi ko'kda bir qushcha uchar edi, chapar urib. Bu so'zdan bir qushcha charx urib, Ilhomjon. Charx urib, bu bir mitti jonzotni qushdi osmonda qanday parvoz etayotganligi va kuzatardim zavq bilan men hovlimizdan turib so'zida bo'lsa, bunda ana shu adib tomonidan aytilayotgan u osmonga qarab bir qushchani uchishini, parvozini zavq bilan tomosha qilayotganini anglashimiz mumkin va bundan nafaqat har bir qushchani umumiy ma'noda adib, lekin shubhayi shoir she'r yozadi. Qog'oz kerak. Ya'ni ularni ham zavqli tomonlari juda ham ko'pligi va o'zimizga xos bo'lgan jihatlardan, hayvonlardan, umuman hayotdan o'zimiz ko'nglimiz to'lgancha har qanday vaziyatda ham quvonchda va zavqli bo'lib yurishimiz kerakligini tushunishimiz mumkin. Ushbu to'rtlikdan moviy ko'kda osmonda tabiatni tasvirlanishini kuzatyapmiz. Bu to'rtlikda yana bir jihati shundaki, ba'zi parrandalardan ham bizga o'rnak bo'ladigan jihatda ham bunda hayvon jonzotlarga mehrimiz tomonlanishi, tabiatga bo'lgan mehr va hayotni o'zgacha sevishni ham zimdan kuzatishimiz mumkin. Bu to'rtlikda adashmasam Anvar Obijonning qalamiga mansub o'g'irlangan pahlavon she'ridan olingan. Bu to'rtlikka yana bir narsani qo'shishim mumkinki, ya'ni umumiy shu dunyoda yashayotganimizni anglab, har bir jonzotga o'zimizda bo'lgan munosabatda bo'lishimiz, ya'ni har bir hayvonni ham o'ziga yarasha xususiyati va o'ziga yarasha jilovi borligini ko'rishimiz mumkin. Alhamjon, yaxshi ijodiy yondashdingiz, lekin bu Rustam Nazarning Yashasin quyoshli kun she'ridan olingan. Tasavvur qiling. O'zingiz mana tasavvuringizga oling. Quyoshli tinch yurtda, quyoshli tinch yurtda chappar uradi boyagiligi nima deydi? Qush. Qushni chappar urganidan siz zavqlanasiz.
Qachon zavqlanasiz? Ko'nglingizda yangi kunga, yangi kitobxonlik tanloviga, yangi ijodiy imtihonlarga rag'bat bo'lsa. Juda chiroyli tushuntirib berdingiz. Faqat bir narsani sizda tutdingki, she'rni shoir yozadi-da, adib emas. Adib shunday demoqchi degan so'zingizga, lekin boyagi ijodiy yondashganingiz va o'z so'zingiz bilan aytib bera olganingiz ancha quvonchli holat. Menda 29 ball. 30 ball qo'ydim. Rahmat. Sayyora opa sizdan nechi bo'ldi? Qush char qurib uchaveradi, Ilhomjon. Ijodiy yondashaveradi. 31 ball qo'ydim. Rahmat. Rahmat. Sizda o'rta hisobda 30 ball bor. To'liq 30 ball. Hammaga katta rahmat. Sizga ham rahmat. Sharhimga albatta yaxshi ball qo'yishdi. Bu she'riyatni ana o'zimga tushgan she'riy to'plamdan yana ham chuqurroq o'rganishim mumkin-da, lekin biroz omadim ham yetishmadi. Bu she'rda o'ylanib qoldim tushishiga. Keyin omadim kerak baribir, lekin men umidim cho'ktirmayman. Keyingi shartlar ham bor, ya'ni ikkita shart, buni faqat yana qanday natijalar bo'lishini Alloh biladi. Shuning uchun keyingilarda ham ko'proq harakat qilib urinishga va'da beraman. Omad sizga. Marhamat. Demak, keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Javohir Karimov, Xorazm viloyati. Ushbu shartda past natijani ko'rsatgan edim. Bu yil qattiqroq tayyorlandim. Shunga yarasha bo'lishga harakat qilaman. Yaxshi dam olish kerak edi. Dam ololdingizmi? Ha, dam oldim. Onda-sonda. Eng muhimi, o'zingizga ishonch kuchli bo'lsin va biz sizga ishonamiz, uddalab chiqasiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zi Javohirga chiqishiga ana u qo'shib borku, Toshkentdan Xorazmgacha 1100 km. O'shani qo'yib qo'ysak bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Hech charchagani bilinmaydi, uzoq yo'ldan kelyapti. Javohir raqam tanlaymiz. 1. Birinchi raqam. Siz nega aytibsiz? Biz uchun qonun har bo'shliq bizga yo'l yo'riq edi. 5 ni 5 ga qo'shsak paydo bo'lar 10. Go'yo siz bilmagan bo'shliq yo'q edi. Marhamat, 1 daqiqa vaqt belgiladik. Qarang, bu yerda so'z ko'proq, imkoniyat kattaroq. Mana buni qarang, qiyin. Qani Javohir? Siz nega aytibsiz, biz uchun qonun. Har sabog'ingiz bizga yo'l yo'riq edi. 5 ni 5 ga qo'shsak paydo bo'lar 10. Go'yo siz bilmagan narsa yo'q edi. Ye. O'rdir. Balkim. Javohir. Siz nega aytibsiz, biz uchun qonun. Har pandingiz bizga yo'l yo'riq edi. 5 ni 5 ga qo'shsak paydo bo'lar 10. Go'yo siz bilmagan jumboq yo'q edi. Lekin 50 ballgacha yana qo'lga kiritish imkoni bor. Marhamat, 50 ball uchun kurashish imkoniyati 2 daqiqa taqdim etiladi. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Ibrohim Yusupovning birinchi muallim she'rida, ushbu she'rda o'zi muallimini eslab hayot davomida u kechirgan, boshidan o'tirgan narsalarni eslab muallimining uyiga boradi va muallimining boshiga oq tushganini ko'radi. Shundan keyin o'zi ham katta yoshga kirganini ko'rib taajjublanadi. Siz bilmagan narsa yo'q edi go'yoki olamda. Biz uchun hatto chunki biz birinchi, ya'ni birinchi sinfga qadam qo'yganimizda hech nimani olamdan umuman hech nimani bilmaymiz. Ko'pchilik narsani tanimagan bo'lamiz. Birinchi muallimimiz esa bizga ilm, saboq o'rgatadi. Shuning uchun ham u bilmagan narsa yo'q edi. Ya'ni 5 ga 5 ni ko'rsak 10 bo'ladi. Har xil narsalarni o'rgatishi, har fandan saboq berishi bizga muallimni har doim eslash kerak. Muallim to'g'ri o'qiyapti. Lavozimlarda bo'ladi.
sekretmiş olamazmı? Yozuvchi bo'lamizmi, el ardog'ida bo'lamizmi, ba'zi bir ham birinchi o'qitgan muallimamizni hech qachon esdan chiqarmasligimiz kerak dedi adib she'rida. Ushbu she'r Cho'l to'rg'ayi to'plamidan olingan. Gapiring, gapiring, vaqt bor. Bor ma'lumotim shundan iborat. Rahmat. Haqiqatan Javohir bu she'r bilan tanishligingizni o'zingiz isbotlab berdingiz. Ibrohim Yusupovning she'ri Cho'l to'rg'ayidan olingan, o'sha to'plamidan olingan. Sharhlashda ham imkon darajasida harakat qildingiz, lekin ko'p narsalarni aytish mumkin edi sharhda yana. Chunki bu Ibrohim Yusupovning bir armonlaridan, Ibrohim Yusupovning bir mehr muhabbatini ifodalagan. Ibrohim Yusupovning o'sha Ibrohim Yusupov bo'lishida katta rol o'ynagan o'sha inson, ularning mohiyati haqida, boshqa haqida yana bir qo'shimchalar, she'rning o'zining san'ati haqida, boshqasi haqida Qoraqalpoq she'riyatining o'ziga xos xususiyatlari, jihatlari haqida qo'shimchalar qilish mumkin edi. Men sizga 36 ball qo'ydim. Rahmat ustoz. Menda ham 36. Ibrohim Yusupovni ustoz aytganlaridek satrlaridan juda chiroyli bir o'zingiz bilgan narsani aytib berishga harakat qildingiz. Men ozroq qo'shdimda 38 qo'ydim. Rahmat ustoz. Xo'p. Demak, sizda o'rta hisobda 36.6. Sog' bo'ling. Nega ko'zlaringiz hech nima bo'lmadi? Endi hali 2 shart bor. To'g'ri. Albatta. Xuddi shunday davom eting, sababi qachon inson o'ziga nisbatan ishonchi susaysa, bilgan narsalari ham esdan chiqib ketadi deyishadi. Men sizga ishonaman, albatta qolgan shartlarda yuqori natijalarga erishasiz. Rahmat, rahmat, Xudo xohlasa. Navbatdagi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Asal Ravshanxonova, Toshkent shahri. Aytishim bo'yicha siz kitob o'qishdan tashqari she'r yozish va turli jonivorlarni boqish bilan ham shug'ullanasiz. O'zingizni eng yaxshi ko'rgan jonivoringiz? Albatta, o'zim tabiatni juda ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun asosan qushlar va shu bilan birgalikda toshbaqa, tipratikonlarni juda ham yaxshi ko'rib boqaman. Chunki ularning o'ziga xos xususiyati, yoqimtoyligi menga juda ham yoqadi va muntazam ravishda she'rlar, hikoyalar ham yozib mashq qilib turaman. Sizga omad. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Asalxon, bugun kayfiyatlar a'lo, adashmasam? Albatta. O'zingiz har kungidan-da asal bo'lib kelibsiz. Rahmat. Marhamat, raqam tanlang. 5. 5-chi raqam. Demak, bo'shliq narsa yo'qotsang, topilgay goh op oson. Yana bo'shliq yo'qotsang, topolmaysan hech qachon. Bir daqiqa vaqt ketdi. Meni qiynashib qo'yadingiz. Ashida. Sen endi qiynashib ketdi. Qiymas bu, oson bu. Nimaga? Faqat obro'yingni yo'qotsang, obro'ying obro' bo'lish kerak. Obro' shuq bo'ladi, bo'lajak bo'ladi. Mayli, asosga tushunmayman. Adashmasam, birinchi so'z keraksiz narsa yo'qotsang, topilgay goh op oson. Kerakligini yo'qotsang, topa olmaysan hech qachon. O'g'ay. Va ikkalasi ham buloqli yoki buloqli qiladigan. Aytdim-ku, men bo'lganda balki topishim. Lekin bir donasini sayapti. Bu ertalab o'qidim o'sha yerda. Sal boshqacharoq. Biror narsa yo'qotsang, topilgay goh op oson. Obro'yingni yo'qotsang, topa olmaysan hech qachon. Hech qisi yo'q, 50 Yana bal yig'ish imkoniyati bor sizda. 2 daqiqa vaqt she'rni sharhlash uchun ketdi, boshladik. Ushbu she'rda, ya'ni biror narsa yo'qotsang, topolga yo'q oposan, obro'yingni yo'qotsang, topolmaysan hech qachon. Ushbu she'rda inson o'z hayoti davomida mikrofonga asal, mikrofon.
Ushbu she'rda inson o'z hayoti davomida o'ziga faqatgina yaxshi amallarni bajarish kerakligini va o'zini obro'sini doim saqlab qolish kerakligini tasvirlab o'tadi va ya'ni bu she'rda biror narsa yo'qotsang, topilgan yo'q, agar bu buyumingizni yo'qotib qolsangiz, buni topishingiz mumkin, yoxud sotib olishingiz ham mumkin. Lekin agar o'zingizni obro'yingizni yo'qotsangiz, buni hech qayerdan sotib olib bo'lmaydi. Va shoir bu she'rda juda ham chiroyli tarzda tasvirlab o'tadi va shu bilan birgalikda agar qandaydir bir nojo'ya ish qilsangiz, sizning obro'yingiz yo'qolishi mumkinligini va u narsani ming urining, ming harakat qiling va tiklashingiz bir muncha qiyinlashishini juda ham she'rda yaxshi yoritilib o'tilgan. Inson agar ezgu o'yu amallarga, fazilatlarga boy bo'lsa, hech qachon obro'sini yo'qotmaydi va doim hayot yo'llarida to'g'ri yo'ldan yuradi. Lekin agar u o'zini nojo'ya qiliqlar bilan atrofidagi odamlarga, "Men o'zimning xulqi yaxshi, men o'zini ish yaxshi bo'lsa-da, lekin o'zining xulqi yomon bo'lib, o'zining nojo'ya qiliqlar bilan atrofidagi odamlarga faqatgina ziyon zahmat yetkazsa, uni hayotga qo'shib yaxshi ishlar, yaxshi xulq masalasi turibdi, yomon emas. Vaqt bor. Shuning uchun inson hayoti davomida faqatgina aqlga tayanib ish tutish kerakligi, nojo'ya ishlarga hech qachon yo'l qo'ymasligi. Gapiravering. O'ylaning, hozir o'ylab oling. Bir daqiqa bor edi o'ylash uchun. Va tugadi. To'rt qator ustida fikr yuritish, ikki daqiqa davomida fikr yuritish, uni insonga, olamga, odamga, borliqqa, ko'ngilga, hamma narsaga bog'lash baribir yosh kitobxonning mahoratini ko'rsatadi. Hozir imkoni boricha harakat qildi. Menga yoqdi, xulq degan so'zni ishlatdi. Yoki qarang, bemalol shartlash mumkin edi, inson obro'sini zarralab yig'adi. Zarra zarra bilan yig'adi obro' degani. Lekin uni bir kunda yo'qotishi mumkin. Shu tipdagi fikrlar sizning xayolingizga keldi. Bu yerda ko'proq o'sha narsa deganda moddiyat degani. Cho'ntakdagi puldir yoki boshqa shu toifadagi moddiy narsalar yo'qolib qolishi mumkin. Bu yerda shoir moddiyat va ma'naviyatni qiyoslayapti. Obro' insondan ketmasin, uni topish qiyin. Bu haqiqatan mana shu fikrlar, mulohazalar doirasida siz harakat qildingiz. Asalxon, men sizga 30 ball qo'ydim. Rahmat. Haqiqatan yomon emas, sharhingizda juda harakat qildingiz. Eng aliga qancha hikmatli so'zlar bor. Mana shu kelib chiqish tomonlariga ham biroz e'tibor qilish kerak edi, chunki shoir qayerdan olyapti she'rni? Shoir qayerdan olyapti? Shunaqa narsalarga xalqdan oladi. Erkin Vohidovning gapi bor, u odamlarning o'zidan olib o'zlariga bermoqdir ishim dedi. Xalqdan olingan narsasi, ildizlarga ham qaranglar. Yo, sharh yomon emas, lekin ba'zi jihatlarga, shunaqa jihatlarga qarash kerak. Men 31 ball qo'ydim. Rahmat siz. Nechinchi sinfda o'qiysiz? 8. Hurmatli teletomoshabinlar, 8-sinf o'quvchisi obro'ga o'zi bilgancha toza, halol, to'ppa-to'g'ri javob berishga harakat qildi. Albatta, kamchiliklari ham bor. Shuning uchun biz 31 ball qo'ydik. Demak, Asalxon, sizda 3-chi shart bo'yicha umumiy 30.6 ball bor. Rahmat. Rahmat. Kuzatib qolamiz, rahmat. Bu yerda eng muhimi, masalan, Spark avtomashinasi emas. Bu yerda eng muhimi bizning olgan mana shu bilimlarimiz va yana inson g'alabaga uchrasa ham, mag'lubiyatga uchrasa ham faqatgina oldinga intilish kerak. Agar u harakatdan to'xtab qolsa, u to'xtab qoladi. Albatta. Eng katta g'alaba respublika bosqichiga yetib kelganingiz. Marhamat. Navbatdagi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Hafiza Hasanova, Samarqand viloyati. She'riyat shartiga qay darajada tayyorgarlik ko'rgansiz? She'riyat shartiga qo'limdan kelgancha kitoblardagi she'rlarni har birini o'qib chiqdim sinchkovlik bilan. Endi bu yog'i omad, sahnada topaman deb umid qilaman. Xudo xohlasa yaxshi ballar bilan chiqaman. Biz sizdan yaxshi ballarni kutib qolamiz. Marhamat. Rahmat.
assalom. Qalaysiz? Yaxshi. Raqam tanlaymiz. 13-chi raqam. Kecha ko'rdim dahshatli bir tush. Kela olmayman o'zimga. Bo'shliq. Bir yozuvchi roman yozarmish. Men emishman unga bo'shliq. Bir daqiqa vaqt. Marhamat, so'zlarni taqdim eting. Kecha ko'rdim dahshatli tush, bir tush, kela olmayman o'zimga hech. Bir yozuvchi roman yozarmish, men emishman unga tanish. Ya hamomdir, o'zi suz. Kech va tanish so'zlar. Sizlar vazinga qaramayapsizlar. Mani kecha ko'rdim dahshatli bir tush. Kela olmayman o'zimga hamon. Bir yozuvchi roman yozarmish, men emishman unga qahramon. Hamon va qahramon so'zlari. Juda oson, juda qulay mantiqani topish mumkin bo'lgan tanlov bo'ldi sizda, lekin mayli sharh uchun imkoniyatingizni sinab ko'ring. 2 daqiqa vaqt sharhlash uchun berildi sizga. Marhamat. Ushbu she'r Rustam Nazarning Yashasin quyoshli kun asaridan kitobidan olingan she'r hisoblanadi va ushbu kitobda tasvirlangan she'rlarda Rustam Nazar o'zining mana shu bolalarga bag'ishlangan kitob hisoblanadi. Kecha ko'rdim dahshatli bir tush, kela olmayman o'zimga hamon. Ya'ni yozuvchi bunda o'zining tushida bir asarga qahramon, shoir bunda o'zining tushida bir asarga qahramon bo'lganligini ta'kidlaydi. Ya'ni mana shu asarda qahramon bo'lganini, ya'ni bu adib o'z mana shu asar orqali o'quvchilarni asarga, adabiyotga bo'lgan qiziqishini oshirishga ham harakat qiladi. Mana shu she'ri orqali va bolalarga tushida ko'rgan voqeani so'zlab beradi. Va ushbu asarda roman yozgan yozuvchining qahramon emishman unga deya o'sha asardagi o'zining qahramonliklarini o'quvchiga singdiradi, o'quvchiga yetkazib beradi. Va mana shu dahshatli tushida yozuvchi o'zi qahramon bo'lgan, ammo bu qahramon salbiy obrazdagi qahramon bo'lganligini aytib o'tadi. Ya'ni mana shu salbiy obrazdagi qahramon bo'lganligi tufayli ham bu tushni dahshatli bir tush deb ataydi va o'quvchilarga mana shunday asarlardagi salbiy qahramon obrazida bo'lib qolmaslikni, shuning uchun ham o'zining fazilatlarini, yomon illatlarini yo'q bartaraf etib o'zida eng ezgu fazilatlarni jamlash kerak ekanligini uqtiradi. Ya'ni agar mana shunday yomon huquqli, yomon bir illatlarga ega bo'lgan farzandlar doimo mana shunday asarlarda salbiy qahramonlar qahramonlar sifatida qaraladi. Shuning uchun ham ushbu tushuni dahshatli tush deb ataydi. Ya'ni mana shu bir dahshat ekanligini aytib o'tadi va o'quvchilarni asarlardagi ijobiy qahramonlar bo'lishiga doimo o'zida eng yaxshi xislatlarni namoyon qilishga chorlaydi. Rahmat. Rahmat. Marhamat hakamlar. Biz qaysi ishtirokchi muallifni aytayotgan bo'lsa aytyapmiz, muallifni aytmayotgan bo'lsa aytmayapmiz. Hozir muallifi Rustam Nazar she'ri emas. Bu Erkin Vohidovning she'ri, tush degan she'ri. Chunki teletomoshabin ham biz bilan baravar hakamlik qilyapti. Sizlar muhtaram yosh kitobxonlar 3 ta hakamga imtihon topshirayotgan bo'lsangiz, biz millionlab teletomoshabinga imtihon topshiramiz. Bizning imtihonimiz sizdan ko'ra qiyinroq. Sizning sharhlaringiz umuman yaxshi. Tushda o'sha odam haligi salbiy bir inson sifatida, chunki o'zimga kela olmayapman, bularni anglaganlaringiz ma'qul. Shuni inobatga oldik. Buni kengroq sharhlash mumkin edi. Buni adabiyotshunoslar sharhlaydigan talabni sizdan talab qilayotganimiz yo'q. Mana shu 4 qatorda sizning dunyoqarashingiz naqadar keng, nimaga bog'laysiz? Men bu xususda ko'p gapirishim mumkin. Uzun gapni qisqartirib, men sizga 25 ball qo'ydim. Rahmat. Men 24 ball qo'ydim. Rahmat. Manda 24 ball. Rahmat. Va sizda o'rta hisobda
24 butun undan 3 bal bor. Hafizaxon, tabriklaymiz. Kayfiyatni hech ham tushirmaysiz. Keyingi shartlarda sizga omad. Rahmat. Bir qarashda she'riyat sharti menga ham qiyindek tuyulyapti. Sababi hamma she'rni birdaniga yodlab qolish qiyin. Shuning uchun kayfiyat tushirmaymiz. Keyingi ishtirokchimizni 3-chi shart bo'yicha taklif qilamiz. Zuhraxon Xushmurodova, Surxondaryo viloyati. Kitob o'qishdan boshqa yana qanaqa qiziq, o'zingiz qiziqadigan mashg'ulotlaringiz bor? Nimalarga ko'proq qiziqasiz? Eshitishim bo'yicha koreys tilini o'rganyapti ekansiz. Ha, koreys hamda ingliz tillar, aniqroq til o'rganishga juda qiziqaman. Shuning uchun koreys tilini o'rganyapman. Kelajakdagi maqsadingiz? Huquqshunos bo'lish. Sizga omad tilaymiz, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zuhraxon, charchab qolmadingizmi? Yo'q. Zerikish yo'qmi? O'rganib qoldingizmi? Ha, o'rganib qoldim. Koreys tilida gaplashamizmi ozgina? Qachondan beri shug'ullanasiz? 3 oycha bo'ldi. Salomlashib qo'ying studiyadagilar bilan, surxondaryoliklar bilan koreys tilida. Annyeonghaseyo. Marhamat, raqam tanlaymiz. 4. 4-chi raqam. Temur bobong sukutin ham naqli bo'lgan. Temur bobong boshliq ham jahli bo'lgan. Temur bobong qilichin ham aqli bo'lgan. Bu gaplarning boshliq chaqib ulg'ay bolam. Marhamat, bir daqiqa. Rahmat, marhamat. Temur bobong sukutun ham naqli bo'lgan, Temur bobong g'azabi ham jahli bo'lgan, Temur bobong qilichin ham aqli bo'lgan, bu gaplarning mag'zin chaqib ulg'ay bolam. Zuhraxon, bu she'rda birinchisini sal chalg'ib qoldingiz, keyingisi to'ppa to'g'ri. Temur bobong sukutin ham naqli bo'lgan, Temur bobong kulgusin ham jahli bo'lgan, Temur bobong qilichin ham aqli bo'lgan, bu gaplarning mag'zin chaqib ulg'ay bolam. 25 bor. Endi yana 50 ball uchun kurashamiz. Marhamat, 2 daqiqa. Charx. To'rtlik parcha. Bu to'rtlik parcha Davlat arbobi Amir Temur bobomiz haqida bo'lib, Temur bobong sukutin ham naqli bo'lgan, Temur bobong kulgusi ham jahli bo'lgan, Temur bobong qilichin ham aqli bo'lgan, bu gaplarning mag'zin chaqib ulg'ay bolam. Bu yerda Temur bobomiz haqida, uning fazilatlari haqida so'z boradi. Ya'ni uning sukuti ham naqli bo'lgan, uning kulgusi ham bir tarafdan kulgi ham jahli bo'lgan, uni qilichi aqli bo'lgan, uni bu gaplarni mag'zin chaqib ulg'ay bolam deb shoir bizga qarata mana shunday undov gaplarni bizga undash maqsadida mana shu she'rni yozgan. Ya'ni bu she'riy parchada Temur bobomiz haqida, uning fazilatlari haqida ochiq-oydin gapirib beradi hamda bu biz uchun unga Temur bobomiz haqida qisqacha uning qilichi aqli bo'lgani haqida, uni kulgisi jahli bo'lgani haqida, sukuti naql bo'lgani haqida undaydi. Ya'ni bu bizni yaxshi fazilatlarga, sukut bir joyda sukut saqlash kerakligi, bir joyda gapirish kerakligini o'rgatadi hamda kulgi haqida, keyin uni qilichi aql bo'lgani haqida. Ya'ni bilamizki, Temur bobomiz davlat arbobi hamda biz uchun eng o'rnak oladigan shaxslardan biri va o'z vatanini sevgani, qanchalik vatanini gullab yashatgani haqida ham biz bilib hamda aylanib qoldi sal bir xil gaplar. Lekin yaxshi. Bu she'riy parchada 2-ta 3-ta narsa bor. She'riy parchada naqli, jahli, aqli qofiyadosh, bir tomondan shakldosh so'zlardir hamda Temur bobomiz haqida yana bir bor shoir bizga uning fazilatlari haqida bir bor aytib o'tadi. Ya'ni bizga Amir Temur bobomiz haqida
Umar Temur babamız kabi bo'lishga undaydi. Rahmat. İmkon boricha harakat qildingiz, faqat ozgina kamchiligi bo'ldi, o'sha birinchi so'zni topishda, birinchi o'sha yashiringan so'zni topishda kamchilik bo'ldi, keyingisini to'g'ri topa oldingiz. Harakat qildingiz, ijodiy yondashuvingiz bor. Har ikkala javob uchun, avvalgi uchun 25 va bu ishtirokchining narigi ishtirokchilardan hozirgacha she'rlarda izohlagan ishtirokchilardan farqi borligi uchun men ikkalasini qo'shgan holda 59 ball qo'ydim. Yaxshi. Menda ham 59 ball. Menda birinchi javob uchun 25 ball, keyingisida 35 ball, jami 60 ball qo'ydim. Rahmat. Demak, Zuhraxon, sizda 3-chi shart bo'yicha 59.3 ball bor. Natija yomon emas. Sağ bo'ling. Bu hozircha eng yuqori natija. Shu paytgacha chiqqan ishtirokchilar ichida. Marhamat, sizni qolgan ishtirokchilar yoniga kuzatib qolamiz. Tabriklaymiz, Zuhraxon, ajoyib natija. Yaxshi natija, lekin birinchi so'zda adashib ketdim, chunki hayajon bo'ldi. Chiqsi yo'q, siz ikkinchi so'zni to'g'ri topdingiz va yaxshi sharhladingiz va hakamlar ham sizga juda ham yaxshi baho qo'yishdi. Rahmat. Keyingi shartlarga tayyorlanishingiz mumkin? Ketdim unda. Bora qoling. Demak, navbatdagi ishtirokchini taklif qilamiz. Shodiyor Ermikbayev, Toshkent viloyati. O'zingiz she'riyatga qiziqasizmi? Qiziqishim ancha bor. Sherlar yozib turasizmi? O'zim ham yozaman. Unday bo'lsa, menimcha bu she'r sizga unchalik qiyinchilik tug'dirmasa kerak, sababi shoirlik iqtidori bor odamga so'zlarni topish oson bo'ladi. To'g'ri. Omad sizga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlar qalay? Alo. Barakallar. Moslashib oldingizmi? Ha. Hammasi joyida? Hammasi joyida. Marhamat, raqam tanlaysiz. 14. 14-chi raqam. Emish holdan toydirib, bo'shliq, nizo urushlar. To'planibdi kengashga, bo'shliq, hayvon va qushlar. Bir daqiqa vaqt ketdi. Kim bola topdi lekin o'qigan. Sizga osonroq ishlashlar. Nechta raqamlar qoldi? Javob beraman. Marhamat. Emish holdan toydirib, hamda nizo urushlar. To'planibdi kengashga, hamma hayvon va qushlar. Va aytdimki, xafa devorishim mumkin dedim barcha. Ikkalasi bir-biriga o'xshash. Ma'nodoshlar. Matnda bunday: Emish holdan toydirib, so'ngsiz nizo urushlar to'planibdi kengashga barcha hayvon va qushlar. Marhamat, sharh uchun sizga imkoniyat taqdim etiladi. 2 daqiqa vaqt ketdi. Bu parça Rustam Nazarning Yashasin quyoshli kun nomli to'plamida olingan bo'lib, Rustam Nazar mana shu yaqinroq mikrofon. Mana shu parcha orqali insonlar bizlar insonlar urushi o'rtasidagi munosabatlar orqali ham ko'rishimiz mumkin. Negaki insonlar doimo ilgarilari ko'plab urush qilib kelishgan, lekin bunda hech qanday natija chiqmagan. Masalan, imperiya uchun jang qilishadi albatta. Lekin imperiya oxiri har qanday imperiya ham tarixni tartashadigan bo'lsak, yakson bo'lgan. Hayvonlar ham mana shu paytda osmon va yerni egallab olishmoqchi bo'lishib, bir-biri bilan jang qilishgan vaqti edi. Rustam Nazar mana shu she'ri orqali nima demoqchi? Insonlar aslini olganda bir-biri bilan urush emas, balki bir-biri bilan kelishib yashash kerak. Lekin bu she'rni asl nomi Kurshapalak haqida ertak hisoblanadi. To'g'ri, to'g'ri. Kurshapalak, Kurshapalak haqida ertak deyapti, mayli, to'g'ri. Demak, umumiy she'r orqali xulosa chiqaradigan bo'lsak, insonlar hech qachon o'zini xalqidan ayrilmasligi kerak. Xalqidan ayrilib qolsa, u oxiri uning nomi ham o'chadi. Insonlarning bu dunyoga kelishining asl maqsadi esa dunyoda yaxshi nom qoldirishdir. Ko'rshapalakning ham nomi yaxshi bo'lmadi aslida olganda.
bu şiir hozirgi zamon uchun nima beradi? Kitobxonlar bu şiirni mabodo to'liq o'qib chiqishsa, Kurshapalak nima uchun bunchalik ahmoq ekanligini bilib oladi. Biz Kurshapalak timsolida o'zining xalqini yomon ko'rib qolgan insonlarni ko'rishimiz mumkin. Ular to'g'ri sotqin bo'lishi mumkin, xoin bo'lishi mumkin. Nutqi sal bunday ekan. 30 fikr bordi. Fikr bor. Xulosa qilishimiz mumkinki, Rustam Nazarning barcha she'rlari insonlarni yaxshi tarafga borishga undaydi. Mana shu she'rning o'zi esa insonlarning ko'pchiligiga ibrat bo'la oladi. Rustam Nazarning she'rlari istidod bilan yozilgan va ibratga ham, o'qishga ham arzigulik she'rlar. Muhimi o'sha ma'nosi. Siz şehirde özüden kep çıktınız. Şehirde özünü yaxşı bilişinizdi. Şehirde özünü, oşa, ruhunu, manasını, mazmununu bilişinizdi. Kursattınız. Ben 37 bal koydum. Rahmat. 35 bal. 36 bal. Rahmat. Ortaça balımız. 36 bal. Sizni tabrikleyimiz. Marhamat. Qolgan ishtirokchilar qarshisiga kuzatib qolamiz. Bo'stonlik havosida, toza havosida kitob o'qish maroqli bo'lsa kerak. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Nechta kitob o'qigansiz? Bu yilgi ro'yxatga nazar tashlanadigan bo'lsa, deyarli hammasini. Deyarli hammasini. Yana siz kamtarlik qilyapsiz. Yaxshi, sizni kutishxonasiga kuzatib qo'yamiz. Uchinchi shart bo'yicha keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Rasul Nikulov, Qashqadaryo viloyati. Hayajonlanmayapsizmi? Yo'q. Sheriga to'xtamiz. Ha, to'g'ri. Harakat qilaman topish. Bo'yingizdan deb baland omad tilaymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom, yaxshimiz, rahmat. Bemalol so'rashib qo'ying. Charchamayapsizmi? O'zingiz? Yo'q. Raqam tanlang. 7-chi raqam. Kichim 7 mi? Ertaga bor millat bo'shliq, ertaga yo'q millat bir ko'lmak. Ertak asli bo'shliq, tarix egizaktir, o'tmish va ertak. Bir daqiqa vaqt sizga tayyorgarlik uchun. O'g'langa pahlavon yoki masxaramiz? Ertagi bor millat. O'g'langa pahlavon. Aniq Anvarobajon she'ri mashhur bo'ladi. Marhamat, so'zlarni taqdim eting. Ertaga bor millat. Basavlat, ertaga yo'q millat bir kulmak. Ertak asli o'tmishdir bo'lish kerak, ikkinchisi. Qani kalit bor edi, bu yerda ko'lmak. Vaqtimiz yo'q. Ertak asli ko'zgudur. Ertak asli bir cheksiz bir tarix, egizak o'tmishi ma ertak. Basavlat birinchisi, keyingisi nima dediz keyingisini? Cheksiz bir tarix. Ha, cheksiz. Ertagi bor millat dengizdir. Ertagi yo'q millat bir ko'lmak. Ertak asli hammabob tarix, egizakdir o'tmish va ertak. Ikkala so'zni yashiringan so'z topilmadi-da. Sizda izohga imkoningiz bor, sharhlashga davom etamiz. Imkoningiz bor, marhamat, 2 daqiqa ketdi. Bu she'riy to'plam, she'r Anvar Obidjonning qalamiga mansub o'g'irlangan pahlavon nomli she'riy to'plamining ichidagi og'irdagi ertak yaqin ertak va o'tmish nomli ertakdan olingan she'rdan olingandir. Bu asar she'rda esa ertaga bor millat dengizdek katta, ertaga yo'q millat esa kulmakda kichik bo'ladi. Ertak asli yaxshi. Ertaga asli tarix to'g'ri topdi, she'rdan to'g'ri topdi. Demak, o'tmish va ertak, chunki ertak o'tmishdagi voqealarni ochib berganligi tufayli egizakdir o'tmish va ertak deb aytib o'tgan Anvar Obidjonning she'rlari o'zida bolalarni turli xil buyumlar orqali tasvirlab berish orqali quvnoq-quvnoq she'rlarni yaratganlar. Uning she'rlari ichida o'zimizning ansambl, ignalarim chiroyli, bulbulning cho'pchaklari nomli she'riy turkumlari mashhurdir. Lekin shu bolada topish kerak edi. O'zim
5-nji sinif darsligida Anur Obajonning hayoti qo'yilgan va bundan tashqari shuhrat medallari bilan taqdirlangan O'zbekiston xalq yozuvchisi unvonlariga sazovor bo'lgan. Undan tashqari bu she'riy to'plamlardagi ertagi bor millat burumur yaşaydı ve büyüktür. Kelajak ham o'zi ertaga bog'liqdir. Agar bolalarga yoshligidan ertaga aytib bersangiz, ular o'tmishidan biladi va qanday büyük insonlar o'tmishimizga chiqqanligini anglaydi va kelajakni ancha ulug'vor qilib vatanimizni gullab yashitadi deb aytib o'tadi. Shuning uchun ham bu she'r beqiyosdir va juda ko'p martalab ana shu she'r to'plam nashr etirilgan xalqimizning qalbidan chuqur o'rin olgan hisoblanadi. Rahmat. Rasuljon, siz harakat qildingiz. Anvar Obidjonni bizga chiroyli o'sha ijodlarini har bitta insonni shu shoirni bir satrini o'qiganda bir ko'ziga bir kulgu kelishini yaxshi izohlashga harakat qildingiz, lekin biz ko'proq millat dengiz ekanini ertakni esa o'sha tarixni hammaga katta yoki kichik hammaga birdek ertak ekanini kutganidek-da sizdan va keyingi ishtirokchilardan ham bittagina iltimosimiz bo'ladi. To'rt qator she'rni so'zini bizga sharhlab bering. Biz shunga qarab sizga baho qo'yishga harakat qilaylik. Marhamat. Anvar Obidjonni to'g'ri topdingiz. Muallifni uni she'rini o'qiganingiz ham ko'rinib turibdi. O'sha jihatlar ham e'tiborga olinadi, sharh ham e'tiborga olinadi, hamma jihati imkoni boricha. Menda 35 ball. Menda 34 ball. Menda 35 ball. Rahmat. Xo'p, o'rtacha baringiz 34.6. Sog' bo'ling. Rahmat. Xafa bo'lmang. Oldin yana ikkita shart bor, erkin mavzu va yana bitta shart. Ularda yaxshiroq ball olasiz, to'g'rimi? Hali bilmasam. 3-chi shart bo'yicha keyingi ishtirokchini taklif qilamiz. Muxlisa Nasimova, Buxoro viloyati. Yaxshi tayyorlandingizmi? Kechqurun dam oldingizmi? Ha, albatta. Chunki bu 5-chi shartdagi eng qiyin shartlardan biri. Hozircha hech qaysi o'quvchilar kitobxonlar topishmayapti. Bundan biz juda xafamiz, chunki baribir qancha harakat qilishgan ular ham topisha olmayapti, lekin men hozir 100 baldan 100 bal olib, ikkala sizni ham topishga harakat qilaman. Biz sizga omad tilaymiz, uddalab chiqing. Marhamat. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. 2-chi shartdagi 100 balni kayfiyati turibdimi hali ham? O'shanaqa shart hali ham turibdimi? Ha. Bo'ldi, hozir ko'ramiz. Marhamat, raqam tanlang. 10-chi raqam. Boshqalar ham sezishsaydi, ahil do'stlik boshliq. Ko'payishini istar edim, bunday do'stlar boshliq. Bir daqiqa vaqt ketdi. Mana she'r orqangizda. Boshqalar ham sezishsaydi, ahil do'stlik neligan, ko'payishin istar edim bunday do'stlar ko'payishin. Bunday do'stlar neligan. Kelas ham neligan. Ha. Muxlisa qizim. Matnda mana bunaqa ekan. Boshqalar ham sezishsaydi, ahil do'stlik nafini. Ko'payishin istar edim bunday do'stlar safini. Afsus. Hech qisi yo'q. Bu kayfiyatga ta'sir qilmasin, chunki javobingiz bor, hali sharhlashingiz bor. Bu asarda do'stlik g'oyasi ilgari suriladi va o'sha ahil do'stlik deganda har doim do'stlar bir-biri bilan hamjihat bo'lib, bir yoqadan bosh chiqargan holda bir-birining og'ir damida yordam berish kabi g'oyalar ilgari suriladi. Shuningdek, bu asar Po'lat Mo'min qalamiga mansub va bu asar orqali do'stlikning o'sha do'stlar bir-biriga ahilligi bilan yordam bera oladi degan g'oyani ilgari suradi.
Shuningdek bundan tashqari bu she'rda shu aynan do'stlik g'oyasi, do'stlarning ahilligi g'oyasi ilgari suriladi va bu adib ana shunday bir-biriga ahil do'stlarning ko'payishini va bunday do'stlarning safini ortishini xohlashini yozadi va o'shuni ko'payishini ko'rsatadi. Boshqalar ham mana shunday tuyg'uni sezishlarini ko'rsatishlarini xohlar edim deydi. Bu asar xo'sh, sakkiz bo'g'inlik va saf ahil do'stlik naqlini va safini so'zlari qofiyalangan. Qofiyalangan naqlini safini so'zlari qofiyalangan va bu to'liq to'liq qofiya hisoblanadi. Sakkiz bo'g'inlik emas-ku. Naqlini va ravisi i harfiga to'g'ri keladi. Shuningdek adib bu shoir bu asari bilan shu aynan do'stlikning beg'uborligini, ahilligini tasvirlab beradi. Va shu kabi g'oyalarni bilishimiz mumkin. Vaqtimiz bor. Bu asar orqali do'stlikning beg'uborligi va u ahilligi bilan do'stlik ekanligini ko'rishimiz mumkin. Yaxshi. Xafa bo'lishga asos yo'q. Javoblar yaxshi. Haqiqatan Polat Mo'minning she'ri ekanligini aytdingiz. O'sha ahil do'stlar haqida ekanligini aytdingiz. Nisbiy bizning bolalarimiz, baholarimiz yomon emas. 35 ball qo'ydim sizga. Men 34 ball qo'ydim. Rahmat. 35 ball qo'ydim. Muxlisaxon, sizda 3-shart bo'yicha umumiy hisobda 34 va 10 dan 6 ball bor. Tabriklaymiz. Marhamat, sizni kuzatib qolamiz. Hamma narsa omaddan va har bir narsada hikmat bor deyishadi. Keyingi shartlarda sizga omad kulib boqish mumkin. Marhamat. Navbatdagi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Ziyoda Olimjonova, Namangan viloyati. Ziyoda, sizning xotirangiz yaxshi ekan deb eshitdim. Ha, har bitta viloyatdan kim ekanligini ismigacha gapirib beryapsiz. She'rlarni ham shu darajada eslab qolganmisiz? Ha, hamma she'rlarni 2-3 kundan vaqt hisoblab yodladim. Endi omadim kelsa, barchasini topaman deb umiddaman. Omad yor bo'lsin unda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kayfiyat, xush kelibsiz. Rahmat. Marhamat, raqam tanlang. 11. 11. Xafa qaytdim mehmondan, bo'shliq hech kimni. Sababchisi o'zimman, bo'shliq nafsimni. Ana. 1 daqiqa vaqt tayyorgarlik uchun sizga berildi. Javobim tayyor. Marhamat. Xafa qaytdim mehmondan, ayblamayman hech kimni. Sababchisi o'zimman, tiyolmadim nafsimni. Va nihoyat to'ppa to'g'ri ikkita so'z ham to'g'ri. Rahmat. Endi 30 soniya olsam bo'ladimi? Ha? 30 soniyani endi olsam bo'ladimi sharhlashga? Yo'q, endi sharhlashga 2 daqiqa beramiz. Rahmat. Rahmat. Bu asar yosh bola tilidan aytilgan bo'lib, mehmonga boradi va ziyofat juda quyuq bo'lganligini aytadi. Buni biz misralarni boshidan ham bilib olishimiz mumkin. Va u nafsini tiyolmasdan har narsani yeb ko'radi va oxirida bilib olishimiz mumkinki, u barcha narsalarni yeb qornini to'yg'izib olgandan so'ng sergosh palov tortiradi va bunda u bola juda ham afsuslanadi. Sababi shundaki, u mayda-chuyda narsalarni yeb o'z qornini to'yg'izib olgandan so'ng uning sevimli taomlaridan biri palov tortiradi. Shu sababli ham u o'zini o'zi ayblaydi. Bundan biz bilamizki, mehmonga borgandagi odoblarni, mehmonchilik madaniyatini bilib olishimizni, har narsaga ham badnafs bo'lmaslikni bilib olamiz. Bu asar bola tilidan aytilgan bo'lib, yuqorida aytib o'tganimdek, mehmondorchilikka borgandan keyin
o'zini tuta olishni va har ota-onamizning gapiga kirishni o'rgatadi. Sababi barchamiz bilamizki, mehmondorchilikka borganimizdan so'ng ota-onalarimiz mehmondorchilik odoblariga rioya qil deyishadi. Lekin bu ota-onasiga ota-onasining gapiga kirmaganligi uchun ham o'z-o'zini ayblaydi. Shundan ham bilib olishimiz mumkinki, ota-onamizning gapiga doimo kirishimizni, madaniyatli bo'lishimizni va madaniyatli, odobli insonlar hech qachon kam bo'lmasligini bilamiz. Bu asarda yana bilib olishimiz mumkinki, kim ekanini aytmadi lekin. Sababi bu asarda keltirilmagan, lekin uning kasal bo'lib qolishi mumkin, oshqozoni og'rishi mumkin. Shu joylar ham keltirib o'tilgan. Bu asarni inson o'qir ekan juda ham yumorga boy asar she'r hisoblanadi. Bu asarda eng asosiy mohiyati, yuqorida aytib o'tganimdek, odob qoidalari, mehmondorchilik madaniyatlarini bilish sanaladi. Biz mamnun bo'ldik, xursand bo'ldik. Siz kutayotgan baldan yuqoriroq bal qo'ydik. Menda 84 bal. Rahmat. Menda 85 bal. Rahmat. Cho'qqidan o'tdik, toqqa yetish arafasidamiz. 84 bal. Rahmat. 85, 84, 84. Bu bo'ladi. 84 13. Hayır. Barakalla. Rahmat. Mana Ziyodaxonning balini ham bilib oldik. 84 10dan 3 bal bor, 3-chi shart bo'yicha. Tabriklaymiz. Rahmat. Eng yuqori bal hozircha. Sog' bo'ling. Yuqorida aytib o'tdim-ku, she'rlarni yodladim, vaqtlar sarfladim dedim. Buni samarasi bo'ldi, mevasini mana totib ko'rdim. Qolgan shartlarda ham sizga omad tilaymiz. Rahmat. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Muhammad Fozil Ismoilov, Farg'ona viloyati. She'riyat shartiga qay darajada tayyorlandingiz? She'riyat shartiga o'ziga yarasha tayyorlandik. Menimcha, parchadagi ikki so'zni topishga ham harakat qilaman. Qolgan ishtirokchilarni kuzatdingiz. Hozircha faqatgina bitta ishtirokchi ikkala so'zni ham topa olishdi. Menimcha, harakat qilaman, men ham balki topa olarman. Albatta. Bunga ishonayapman. Rahmat. Va alaykum assalom. Muhammad Fozil. Yana nimalar deb pichirlab kelyapsiz? Yana shu gap. Yana bir marta suratni olib chiqyapman, yana bir marta. Orqasini ham ko'rsatib qo'ying. Orqasini ham ko'rsatib qo'yishim mumkin. Hech narsa yozib olmaganman. Tushunarli. Demak, tayyor bo'lsangiz raqam tanlaysiz. 6-chi raqam bo'la qolsin. 6-chi raqam. Har bo'shliq o'lchoqliq, unda bor vaqti chog'liq. Qilmas bo'shliq chatoqlik. Kitob o'qigan bola. Bir daqiqa ketdi mana. Bula yoshiga qarabdi bu. Hali nariga qarab murakkablashadi, g'azallar bo'lishi mumkin. Yoshi bu 10-14 yosh. Bular atay olgan. O'sha o'zi 8 yosh, 9 yosh. O'sha yosh bola bular. Vaqtimiz tugadi. Marhamat, so'zlarni taqdim eting. Mening taxminim bo'yicha bu yerga qo'yilish kerak bo'lgan so'z har narsasi o'lchoqliq, unda bor vaqti chog'liq. Qilmas hech ham chatoqlik, kitob o'qigan bola. Akamlarimiz nima deydilar? Matnda bunday: har fursati o'lchoqliq, unda bor vaqti chog'liq. Qilmas aslo chatoqlik, kitob o'qigan bola. Bizda sharhlash uchun imkoniyat bor, yana 50 ball qo'lga kiritish imkoniyati bor. Marhamat, 2 daqiqa vaqtni belgiladik. Ushbu she'r mashhur bolalar yozuvchisi, bolalar shoiri hisoblangan Po'lat Mo'min qalamiga mansub bo'lgan kitob o'qigan bola she'ri bo'lib, ushbu she'rda bolaning kitob o'qish kerakligi, aynan kitobga bo'lgan mehri to'g'lanishi kerakligi, kitob o'qiydigan boladan hech qachon yomonlik kutish bo'lmasligi yorqin bo'yoqlarda tasvir qilingan. Bolalar haqida yozilgan eng quvnoq she'rlardan biri hisoblanadi. Rostdan ham
Bundoq olib qaragandim, ushbu she'rni o'qigan bolalar quyidagi g'oyani anglab yetadilar. Ushbu she'rni o'qigan bola aytadiki, men ham o'zim kitob o'qishim kerak. Yomonlikka boshlamaydigan kitobdir. Yaxshilikka chorlaydigan kitobdir. Doimo meni ezgulikka chorlaydigan narsa ham bu kitob deya anglab yetadi. Yana mana shu narsani o'qib oldimki, ushbu she'rda ushbu to'rtlikda har fursati o'lchoqli, ya'ni Har bir vaqtini o'lchay oladi. Har bir qadamini o'ylab bosadi. Vaqt cho'g' o'tadi. Kitob o'qiganda doim kayfiyati a'lo bo'ladi. Ushbu she'r bugungi kunda bizga nima bera oladi? Kitobni ko'proq o'qish kerakligini, kitobdagi ma'noni anglash kerakligini, kitobni yozgan inson qilgan his-tuyg'ularini his qilishimiz, kitob bilan bir qahramonlari bilan birga yashashimiz kerakligini, kitob bilan vaqt cho'g'lik qilishimiz kerakligini Kitob o'qiganimizda hech qachon biz yomon his-tuyg'ularni boshimizdan kechirmasligimizni, kitob bizni doimo ezgulikka chorlab, aqlimizni ravon qilib, ilmimizni charxlab, bizni doim oldinga va yana faqat oldinga boshlash kerakligini anglab yetamiz. Bundan tashqari boshqa she'rlarda ham Po'lat Mo'minni mana shunday kitob o'qishga oid chaqiriqlari juda ham ko'p. Ular orasida mana bu she'rdan tashqari yana bir qancha she'rlari bor. Bolajon, bolajonim Tilim, ona tilim, jonu dilim kabi she'rlarda ham mana shu ona tilini ulug'lashga, kitob o'qishga, bolani ilm olishga chorlab qoladi. Rahmat. Marhamat hakamlar. Kitob o'qigan odam xuddi sizga o'xshab mamlakatning markaziga keladi, poytaxtga keladi va minbarlarda turib odamlarga qarab, "Mana men kitob o'qiganman. Sizlar ham kitob o'qinglar, kam bo'lmaysizlar" degan fikrlarda aytadi. Ben sizge 36 bal koydum. Rahmat ustoz. Men 38 bal koydum. Rahmat ustoz. 36 bal. Rahmat ustoz. Muhammad Fozil 3-chi shart bo'yicha sizning umumiy balingiz 36.6 bal. Tabriklaymiz. Katta rahmat. Marhamat, tengdoshlaringiz yoniga kuzatib qolamiz. Muhammad Fozil. Assalomu alaykum, yana bir marta. Yaxshi sharhladingiz. Yaxshi sharhladim, lekin parchani topolmaganim pand berib qoldi. Unga sinonim bo'lgan so'zni topgandim. O'tgan yili ham mana shunday holat takrorlangandi. Mayli, men bundan xafa emasman. O'zim darajamni ko'rsatganimdan xursandman qaytanga. Sharhlay olibman ko'p. Muallifni topish menga muhim narsa edi. Albatta. Oldin yana ikkita shart bor. Yaxshi ball olishingizga ishonamiz. Marhamat. Marhamat, keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. G'ulomjon Jonzoqov, Jizzax viloyati. Qo'ldan kelgancha tayyorlandim. Yaxshi bajarishga harakat qilaman. Aytadiku, ermas oson bu maydon ichra yurmoq deb. Yaxshi, yaxshi topshirib chiqishga harakat qilaman. Omad sizga, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. G'ulomjon qanday endi? Yaxshi, rahmat. Kayfiyat zo'rmi? Zo'r. Sizni ko'rsak, bizni ham kayfiyatimiz ko'tariladi. Ha. Raqam tanlang. 9. 9. O asablar, nafis asablar. Yuraklarning his, bo'shliq, rohatlanib sizni chalarlar. Odamlarning jiz, bo'shliq. Bir daqiqa vaqt. Marhamat, so'zlarni ayting. O asablar, nafis asablar, yuraklarning hissiyotlari, rohatlanib sizni chalarlar odamlarning jiz fikrlari. Yuraklarning his degan so'z turibdi-ku. Har bir hissiyotlarimi? Yuraklarning his tuyg'ulari. O, his tuyg'ulari. To'g'ri shekilli. G'ulomjonni biz she'r yozadi deb o'ylaymiz. Agar hozir topganda G'ofirjon akam mamnun bo'lib ketar edi. Bir yo'la G'ofir G'ulom baravar xursand bo'lar edi. Hatto G'ofir G'ulomning ruhi shod bo'lar edi. Biz faqat ta'assuf deyishga majburmiz. O asablar, nafis asablar, yuraklarning his irmoqlari rohatlanib sizni chalarlar odamlarning jiz tirnoqlari.
2 dakika vaqt sizga sharhlashchun, marhamat. Mazkur to'rtliklar o asablar, nafis asablar, yuraklarning his irmoqlari. Bu to'rtlikda asosan shu asablarga urg'u berilyapti. Asablar yuraklarning his irvoqlari deb aytmoqda. Rohatlanib sizni chalarlar, odamlarning jiz tirnoqlari. Mazkur she'r Ibroyim Yusufning qalamiga mansub. İbrahim Yusuf'un kalemine mansup, asablarının kandayılığına, yüreklerinin his irmaklarına asusan uruğu vermekte. Biz her daim asablarını saklayan halde özümüzünü basıp, her daim gapirishimiz kerakligini ham aytyapti. Yana üçüncü qatorda rohatlanib sizni chalarlar. Ular asablar bo'lsa, rohatlanib sizni chalarlar odamlarning jiz tirnoqlari. Siz asablansangiz, ular rohatlanib odamlarning jiz tirnoqlari deya keltirib o'tmoqda. Ibrohim Yusufning boshqa she'rlarida ham shu kabi bir qator to'rtliklarni ko'rishimiz mumkin. Biz kitobxonlarga bu she'rni o'qish orqali asablarni saqlay olishimizni, asablar biz uchun qachondir bir kun albatta kerak bo'lishini mana shu she'r orqali biz kitobxonlar bilib olishimiz mumkin. Biz asablansak biror bir noxush vaziyat yuz berishi ham mumkin. Shuning uchun har doim do'stlarimga, kitobxonlarga asablarni saqlashni, har doim ko'tarinki kayfiyatda bo'lishni ulardan so'rab qolaman. 4-chi qatorda odamlarning jiz tirnoqlari. Bu ma'lumotim shu. Rahmat. G'ulomjonga rahmat. Shu ko'proq so'rab qoling, ayniqsa hakamlarning ham asablarini buzishmasin ortiqcha. Hakamlarga iloji boricha ishonishsa yaxshi bo'lar edi. G'ulomjonning otasining ismi G'ofurjon, shuning uchun G'ofur G'ulom ikkalasi baravar xursand bo'ladi deb hali shuni aytdim. Hozirgi shartdan biz xursand bo'ldik. Ayniqsa mana shu asab bilan bog'liq insonni juda ko'p kasalliklari inson betob bo'lishiga sabab bo'lgan narsalar bu tabiblarda aytgan gapi asablardan kelib chiqadi. Siz Ibrohim Yusuf she'r ekanligini ham aytdingiz, she'rni nomini ham aytdingiz. Bizga sharhlaringiz ham umuman ma'qul bo'ldi. Men 36 ball qo'ydim. Rahmat ustoz. Men ham shu asablarimni joyiga qo'yib sizga 36 ball qo'ydim. Rahmat ustoz. 37 ball. Rahmat ustoz. Demak, sizda ushbu shart bo'yicha umumiy hisobda 36.3 ball bor. Rahmat sizlarga ham. Tabriklaymiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Ko'nglingiz to'ldimi? Ha, to'ldi. She'rlar ham ko'p edi, lekin bu she'rni o'qigandim, chalg'ib ketdim. Hech qisi yo'q, ha. Ayni vaqtda sizni ham yurtlaringiz, sinfdoshlaringiz va do'stlaringiz kutib turgan, tomosha qilishayotgan bo'lishi mumkin. Ularga salom yo'llashingiz mumkin. Barcha Qallarol tumanidagi sinfdoshlar, do'stlarimga, to'garakdoshlarimga, Gulchambar qishloqdagi hamqishloqlarimga, 8 sinf o'quvchilarga, ustozlarimga salom yo'llayman. Ularning qo'llab-quvvatlayotganliklari uchun rahmat aytmoqchiman. Sog' bo'ling, marhamat. 3-chi shart bo'yicha so'nggi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Madina Sattorqulova, Sirdaryo viloyati. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Xo'sh, qanday javob beramiz? Xudo xohlasa yaxshi javob berishga harakat qilaman. Avvalgi shartlarda sal qiynaldim. Endi bu xatolarni takrorlamaslikka harakat qilaman. Albatta to'siqni aylanib emas, parchalab o'tib ketaman, xudo xohlasa. Omad sizga unda, marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum assalom sizga. Raqam tanlaymiz. 2. Hayot juda murakkab. Bo'shliq ol o'z yo'lingni. Nodon bo'lib har kimga bo'shliq qilma tilingni. 1 daqiqa vaqt ketdi.
do'stimni topasinmi? Topsin. Yo'q. Hayot juda murakkab. Hamma topsin. Biz bo'lamizda o'zimiz. Men topsin dedi. Ikkalamiz topsin. Odam bo'lib qarishga shunaqa. Topaman. Ha, men chiqsaydi. Marhamat. Hayot juda murakkab, topib ol o'z yo'lingni. Nodon bo'lma har kimga, uzun qilma tilingni. Topolmadim. Aha, yo topolmadim bitta. Birinchisi. Mana bunday matnda. Hayot juda murakkab, topib ol o'z yo'lingni. Nodon bo'lib har kimga, shirin qilma tilingni. Bittasini topdingiz. 25 ball. Harna, harna. Yana 50 ball yig'ish imkoniyati bor sizda. Marhamat. 2 daqiqa ketdi. Bu to'rtlikda hayot juda murakkabligi, unda o'z yo'lini inson topib olishi, nodon bo'lib har kimga tilini shirin qilavermasligi, hamma ham har xil bo'ladi. Kim qanday bo'lsa, hammani shunaqa ko'radi. Shuning uchun hayot juda murakkabligi, uni to'siqlarini aylanib emas, albatta yanchib o'tishligini ko'rsatadi. Nodon bo'lishi kerak emas. 10 yoshda shunday gapirganmiz endi. Men sizlarga yoshda kimni qirib ifodalayman, o'shani qo'yib o'tirganman, boring. Hammaga ham shirin bo'lsa, siz bayram bo'lmaysiz. Hamma ham uni darajasini pasaytirib, unga yomon ko'z bilan qarashi mumkin. Shoirni bu yerda teran fikrlashi, hayotning murakkabligi, unda o'z yo'lini inson topa olishligi, qiyinchilik bilan topa olishligi, uni oson yo'lga o'tib kelish kerak emas, albatta qiyinchilik bilan topishga yo'nalish kerak. Hech kim hech qachon tushkunlikka tushib qolish kerak emas, albatta o'zida yaxshi imkon topa olish kerak. Nodonlik yaxshi emas, u illatlardan bittasi. Yaxshi inson hech qachon qo'rqilmaydi hayotda. Albatta hammamiz yaxshi bo'lishimizga, bo'shlikka harakat qilishimiz kerak. Bu hozir buni hayotimizga bog'laydigan bo'lsak, albatta bu hayotda nodonlar ham yo'q emas. Albatta bor, yaxshilar ham yetarli darajada yaxshi ko'p. Quyosh Allohga chiqmayman, bo'ldi, bu yerda nodonlar ko'payib ketdi desa, hayotda nima umuman qolmadimi bu dunyoda desa, yo'q. Bor, lekin kam desa, o'sha bitta qolgan bo'lsa ham, ana shuning uchun sen chiq degan ekan quyoshga. O'shaning uchun quyosh har doim bitta inson uchun ham chiqadi. Yaxshi, hozir biz o'zimiz bu kitoblarni o'qib yaxshi inson bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Rahmat. Avvalo bitta narsaga e'tibor qilish kerak. Kimdir juda yuqori ball, kimdir past ball oldi, lekin bu yerda eng muhimi o'qiganlaring o'zlaringga, ilm o'zlaringniki. Albatta. Bu sparkdan ham qimmat narsa bu bilim. Sparkdan ham qimmat narsa bu o'sha ko'p sizlar egallagan bilimlaring. Avvalo shu bilan faxrlanish kerak. Mana shu jarayonda nimaga erishgan bo'lsanglar, mana shu bilimlaring o'zlaringga qoladi. Sharhingizni ham eshitdim. Qism 1-chi ball 25 ball, 2-chi ballim 37 ball, men 62 ball qo'ydim bu qizga. Rahmat. Rahmat. Menda 60 ball. Rahmat siz. Menda 61 ball. Rahmat. Demak, Madinaxon, sizda 3-chi shart bo'yicha umumiy hisobda 61 ball bor. Tabriklaymiz sizni. Rahmat hammaga. Uzatib qo'yamiz. Madinaxon, doimgidek kulib chiqdingiz, yaxshi sharhladingiz va bitta kalit so'zni ham topdingiz. Ha, albatta topdim. Bu o'zim tanishmagan she'rim edi, lekin mantiqan o'ylashga harakat qildim. Oldimdan chiqqan to'siqni yanchib o'tdim degan umiddaman. Albatta, siz uddaladingiz. Marhamat. Demak, aziz tomoshabinlar, Yosh kitobxon tanlovi respublika bosqichining 10-14 yosh toifasida 3-chi shart, ya'ni she'riyat sharti o'z nihoyasiga yetdi. Ayni damda ekranlaringizda ushbu shart bo'yicha respublikamizning turli hududlaridan tashrif buyurgan eng kuchli kitobxonlarning natijalarini ko'rishingiz mumkin. Demak,
Hurmatli qadrli teletomoshabinlar, Yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichida 10-14 yoshlilar toifasida 3ta shart bo'yicha bahslar o'z yakuniga yetdi va oldinda yana buyuk mutafakkir va adib hamda 5-chi shartimiz erkin mavzu sharti bo'yicha o'z bilimlarini sinovdan o'tkazadilar. Marhamat, barcha ishtirokchilarimizni davramizga taklif qilamiz. Demek, yana bir dovon ortda qoldi. Yana bir o'sha bahs munozaralarga boy jarayonlarning guvohi bo'ldik. Yana g'alvir bir marta suvdan ko'tarildi. Natijalar ko'zga tashlanyapti. Qaysi kitobxonning iqtidori, bilimi qay darajada ekanligini mana shu sahna, mana shu maydon, mana shu bosqich, ya'ni respublika bosqichi ko'rsatib bermoqda. Ha, albatta, har bir shartlar bo'yicha ishtirokchilarimizning bilimlari sinovdan o'tkazilmoqda va har bir shartda ular o'zlarining qaysidir qirralarini namoyon qilishmoqda. Albatta, bugun she'riyat sharti, uni o'ziga munosib yakunlashimiz kerak. Biz ishtirokchilardan she'rlar eshitdik, she'rlardan parchalar, namunalar ko'rdik, eshitdik, tingladik va albatta hakamlarimizning ham bu borada o'z fikrlari bo'lishi kerak, aytadigan so'zlari bo'lishi kerak, chunki bizlar yaxshi bilamiz, adabiyotshunoslar bu yerda shoir, shoiralarimiz hakamlik qilishyapti. Marhamat. Azizlar, bizni ko'z oldimizda 14 ta ko'zimizni qorasi, dilbandlarimizni javoblarini eshityapmiz. Ularning ortida butun viloyatlarda necha yuz ming bolalarimiz kitob o'qidi. Necha yuz ming ota-onani yuragidan qanday surur o'tdi, g'urur o'tdi. Bugungi kitobxonlik, mutolaa bayramiga yaqinlashib kelgan barcha farzandlarimizni, ota-onalarini ko'nglidan o'tgan sururlarini shunday bayon qilishga harakat qildik. Bolam, ko'zing to'la cho'x, yonib turgan qora cho'x, sendan boshqa dardim yo'q, onang uchun o'qiysan. Ko'z yummaydi kelmasang, yorishmaydi kulmasang, bilib qo'ygin bilmasang, otang uchun o'qiysan. Ikki dunyo bir nafas, xiyonat qilmasang bas, otang kabi muqaddas, vatan uchun o'qiysan. Qoyil. Sayyor opa, bu satrlar shu yerda keldimi, hozirning o'zida? Yo, qanaqa? Onalarni ko'zlarini ko'rib, bizni ko'z oldimizda shu butun respublika ko'rib turibdi aziz farzandlarimizni va keyingi bosqichlarga, keyingi yillarga kelayotgan barcha kitobxonlarni, ota-onalarini ko'nglidan o'tganini shu yerda o'tirib bayon etishga harakat qildik. Rahmat. Mana kitobxonlik bahsi ham 3-chi bahsimiz o'z nihoyasiga yetdi. 10-14 yoshlilar toifasida bugun 3-chi shartni yakunladik. Qaysidir ma'noda albatta hayajonli ham bo'ldi va ularni bugungi qo'lga kiritgan ballari bilan, ya'ni SPAX tomon yana bir qadamni tashlagani bilan tabriklaymiz. Va albatta mana shu studiyamizni bezab turgan, yarqirab turgan Prezident sovrini Spark avtomashinasi mana shu yoshlardan biriga aniq nasib etadi. Buni hozircha ularning o'zlari ham, biz ham, hakamlar ham hech kim bilmaydi. Ularni faqat qo'llab-quvvatlash orqaligina, ularning bahslariga quloq tutish orqaligina, ularni kuzatish orqaligina biz bu natijani bilib olishimiz mumkin va o'sha gap har doimgidek kitob o'qigan Spark binada. Sog' bo'ling.